ijtimoiy tarmoqlarda yigit o'zini omma oldida, ya'ni bozorda pichoqladi degan xabar tarqaldi. Holatga oydinlik kiritamiz. Kecha soat 7lar chamasida yigit va onasi, ya'ni Toshloq tumanida istiqomat qiladigan yigit va onasi choy ichish uchun o'tirgan edi. Ana shu vaqtda yigitni ruhiy holati negadir o'zgarib qoladi. Ertalab issiqqina non olib keldi. Qo'shnilarim ko'rdi. Choy damladim, ichdik. Shu oshxona tarafga yurib bandaman. Nimaga san meni onamni urayapsan deb onaligini bilmay qoldi. Bola begona ko'rindi shekilli. Undan oldin ham onamni urma, opamga tegma, onamga, opalarimga tegma, onamni urma degan gaplari bor edi. Endi nima qilyapti shekilli deb o'ylab bandaman. Onaning so'zlariga qaraganda, o'g'ilning holati tez-tez o'zgarib qolgan va ko'ziga nimadirlar ko'rinadigan bo'lib qolgan. Shundan so'ng ona bir necha marotaba shifoxonaga olib borib, ma'lum vaqt davolatgan. O'sha kuni ham ko'ziga nimadirlar ko'ringan va onasini kaltaklab ketadi. Hattoki qo'lidagi toshqaychi bilan onasini qo'llaridan qirqadi. Toshqaychi bor edi. O'zimlar qirqayni qasib, o'zim qo'yman deb turdim. Toshqaychi qo'liga kirib qo'yib ko'rmay qolgan. O'zim etmalmay qoldim. Endi bu bolaga bosim o'tkazilgandan keyin bolaning ruhiy holatini boshqalar tushirib qo'ydi. Men azobini tortdimda bir yaxshi bolamdan uni ko'ziga begona ko'rindimda. Onasiga shikast yetkazganidan so'ng qo'lida pichoq bilan ko'chaga yugurib chiqib ketadi. Yigit Toshloq tumanidan Marlon shahridagi kombinat bozoriga keladi va bu yerda mato sotiladigan manzilda qo'rqqan holda o'ziga shikast yetkazadi. Asetda o'ziga qattiq pichoq urdi. Bir 7 yo 10 santimetrcha qoniga kirgan pichoq. Borsam, u yerda pichoq yotibdi. Keyin qonli qonda turgan ekan. Men orqasidan yana bir chaqirdim, Nodir aka, pichoq tushdi desam, qon ekan. Keyin matchat turib bu sheriklarga aytdim. Keyin ichkari bozor idoradagi xodimlarga telefon qilib aytdi. Ular tegmay turinglar dedi. O'zini pichoqlagandan so'ng yigit bozordan ham qochib ketadi. Shifokorlar va organ xodimlari uni Marg'ilon shahridagi Mustaqillik ko'chasida to'xtatib qoladilar. Zudlik bilan Marg'ilon shahar tibbiyot birlashmasining shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limining jarrohlik bo'limiga olib boradilar. Ertalab 9:20 da tez yordam va ichki ishlar xodimlari tomonidan olib kelindi. Biz o'sha nimamizda aytiladi, og'ir ahvolda o'tib psixologik qo'zg'algan holatda keldi. Hech nimaga quloq solmaydi. Ko'pchilik bo'lib mahkam ushlab shu holatda olib kelindi. Biz darhol ko'rib o'sha travma postimizda, qabulxonamizda darhol ko'rdikda xirurglar brigadasi zudlik bilan uni operatsiyaga oldik. Chunki qorin sohasida bitta katta tig'li jarohat bor. Sanchilib kesilgan jarohat. Ushbu jarohatdan ichki organlari tashqariga chiqib turganligi, juda ko'plab qon ketayotganligi bu to'g'ridan-to'g'ri o'sha hayotiy ko'rsatma bilan zudlik bilan operatsiya xonasiga oldik. Tez tibbiy yordam xodimlari ko'magi bilan qon to'xtatib qolingan. Shu sababli operatsiya jarayonida qon quyish ishlari amalga oshirilmagan, ammo jarohat jiddiy edi. Operatsiya holatiga mos deyiladi. O'tkazilgan operatsiya holatiga mos, o'rta og'ir, stabil holatda bemorni umumiy holati. Bemorning ruhiy holati hamon o'zgarmagan. Savollarga javob berishni istamayapti. Psixiatr kelib bir necha marotaba muloqotga kirishmoqchi bo'lgan, biroq yigit so'zlamayapti. Faqat ko'z yosh to'kyapti. Lekin ko'ruv paytida hech qanaqangi ruhiy o'zgarish yo'q. Tushkunlik, gapirishga, muloqotga kirishmayapti. Ha, yo'q ham yo'q. Shuning uchun men hozir o'sha meditsina xodimlarining so'zi bo'yicha o'sha jinoyat ish qo'zg'algani uchun va jinoiy ish bo'lgani uchun hozir affektiv buzilish, depressiya chuqur darajadagi holat diagnozini qo'ydim. Umumiy holat yaxshilangandan keyin uni ruhiy asab kasalliklar shifoxonasiga yotqizish kerak bo'ladi. Yuzi va qo'llaridan jarohatlangan ona esa Toshloq tumani tibbiyot birlashmasiga qarashli markaziy shifoxonani xirurgiya bo'limiga olib kelingan. Onaning ahvoli ham juda og'ir edi. Tezkorlik bilan jarrohlik amaliyoti o'talgan. Ikkala qo'lni 1-5 barmoqlari travmatik amputatsiya bo'lgan holatda yetib keldi, travmatik shok holat. Shokka qarshi dori vositalari qilinib, bemorda qon ketayotganligini hisobga olib, sraz operatsiyani blokka olindi.
Xo'p, ko'rilganda jarohat 4 barmoq asosiy falangadan travmatik amputatsiya holatida edi. Xo'p, birlamchi xirurgik ishlov berilib, qon to'xtatilib, asosiy falanga kaf bo'g'imidan ekzoartikulyatsiya operatsiyasi o'tkazildi. Bemor birlamchi operatsiyadan so'ng reanimatsiya bo'limiga o'tkazildi. Holat stabillashib, xirurgiya bo'limimizga o'tkazildi. Hozirda holati o'rta, qoniqarli, bemor savollarga javob beryapti. Ichki ishlar boshqarmasining axborot xizmati bizga bergan ma'lumotlarga ko'ra, yigitga nisbatan jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi L bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda ekan. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Ruxsor News uchun maxsus.